Xonamiz hamisha yuraversin. Tan jonimiz sog' bo'lsin. O'zbekistonimiz tinch bo'lsin. Ko'zlaringni ochinglar. Shashlik 6000 bo'ldi bugundan. Gazlar 4100 bo'ldi. Joy kiralar ham oshdi. Shuncha qilganimiz cho'kiga tushyapti, birodar. Taksilar arzon, yo'l kiralar ham arzon, gazlar qimmat aka. Nimaga shashlik 6000 bo'ldi? Kalla go'sht ham 6000 mi? Ishlik omoning bo'lsin. Qo'y, 5000 ga tushirasizlar, bormi? Ish qilyapti sohib. Savobni ko'ti teshik 6000 sotiladi. Ishlik, omonlik, xotirjamlik bo'lsin. Shashligingizni yegan odam yaxshi bo'lib ketsin, aka. Birortasi uyqusi kelmay ketsin. Ketgan bu. Shifo bo'lsin siz degan shashliklar. Ilohim tan joni sog' bo'lsin. Dunyo turguncha turing. Allohu akbar.